Ziyoda Jon Shodmonov birinchi boshlab ona to'g'risida qo'shiqlarini kuylaydi. Marhamat qilingizlar. Dunyoga keltirgan bizni onadir. Yig'lasak yig'laydi, yona va yona. Biz agar shom bo'lsak kechayu kunduz, boshimizda otada ona parvona. Dunyoda onasiz o'tganlar ham bor. Onasini ranjitib ketganlar ham bor. Lekin hurmatin joyiga qo'yib, murodi maqsadga yetkazganlar ham bor. Marhamat qilingizlar, sahnada Ziyodlajon Shodmonov kuylaydi. Marhabo. Rahmat. Biz ketdik. Ona muhacir kılaman, ona muhacir kılaman.